Yoshlar boshi berk ko'chaga kirib qolmasliklari kerak. Shuning uchun ham yoshlar yetakchilari faoliyati ko'ngildagidek bo'lishi lozim. Tarbiya berishda kuzatilgan oqsoqlik navbatdagi lavhada gap ketadigan kabi shaxslarni shakllantirib qo'yishi hech gap emas. Qamoqxonada bir mahkum boshqa bir jazoni ijro etayotgan shaxs bilan kelishmay qolgan va uni bir zarb bilan yiqitgan kaltaklangan fuqaro shifoxonaga yotqizilgan va unga ko'rsatilgan yordamga qaramay u bu hayotdan ko'z yumdi. Vafot etgan mahkumning onasi bizga intervyu berdi. 46 yoshli sudlanuvchi bundan oldin 5 marotaba sudlanib, 2017-yil 17 yil muddatga ozodlikdan mahrum etilgan edi. Jazo muddatini o'tayotgan mahkum koloniyada qarovul bo'lib ishlar va navbatdagi jinoyat esa sudlanuvchining aynan ish vaqtida sodir etilgan. Sud majlisida so'roq qilingan jabrlanuvchining oyisi farzandining 2008-yil 16 yil 6 oy muddatga ozodlikdan mahrum qilingani va oradan 6 yil o'tgach 50-sonli manzil koloniyaga jazo muddatini o'tash uchun keltirilganini aytib o'tdi. Farzandi bilan kuniga bir necha marotaba telefon orqali gaplashib turgan onaning aytishicha, o'g'li so'nggi paytlarda o'zi sezganidek bu yerdan chiqarmikanman deb tushkunlikka tushib qolgan. Keyingi qo'ng'iroqda esa onasi zo'r o'g'lining shifoxonaga tushib qolganligi haqidagi xabarni eshitadi. Я сына воспитывала одна. У него нет отца. Может где-то что-то, но он неплохой был. Bir necha marotaba sudlangan va bir necha yillarga ozodlikdan mahrum etilgan sudlanuvchiga jinoyat ishlari bo'yicha Nurafshon shahar sudining sudyasi hukm qildi. O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 60 va 61 moddalari tartibida jinoyat ishlari bo'yicha Yakkasaroy tuman sudining 2015-yildagi hukmiga ko'ra tayinlangan ozodlikdan mahrum qilish jazosini o'tamay qolgan qismini qisman qo'shish bilan uzr kesib 10 yil muddatga ozodlikdan mahrum qilish jazosi tayinlansin. Motor g'onizir va xo'chak barvaqtiroq markaziy studiya.